Assalomu alaykum do'stlar. Money Club kanaliga xush kelibsiz. Xo'sh, shakala bugungi roligimizda sizlar bilan birgalikda internetda sarmoyasiz pul ishlash mumkin bo'lgan juda ham bir ajoyib saytni sizlarga ko'rsatib va tavsiya etib o'tmoqchiman do'stlar. Bu saytimiz manzilini do'stlar Telegram kanalingizdan topish kanalimizdan tavsiyalar mumkin bo'ladi. Nimaga? Chunki YouTube'ga qo'ysam bilmayman, nimagadir bular bo'lmas narsalar chiqyapti. O'shaning uchun Telegram kanaldan topishingiz mumkin bo'ladi. Saytimiz nomi Everwe deb ataladi. Do'stlar, bu saytda biz sarmoyasiz Instagram akkauntimiz orqali avtomatik tarzda pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Va shu bilan birgalikda turli zadaniyalar bajarib, ruchnoy qo'lda bajarib pul ishlash imkoniga ega bo'lamiz do'stlar. Saytga kirganimizdan so'ng akalar yuqorida YT Cheris Google tugmasini bosamiz va Google akkauntimiz orqali o'z ish joyimizga kiramiz. Mana shu bizning asosiy ish joyimiz hisoblanadi. Endi qaranglar, saytda pul ishlashni boshlashimiz uchun birinchi navbatda chap tarafdagi Rasherenie Chrome deb qo'yibdi. Mana shu joyga kiramiz va Ustanovit Rasherenie tugmasini bosamiz va saytni dasturini brauzerimizga o'rnatamiz. Ustanovit bosamiz va bizni brauzerimizga o'rnatiladi. Bu do'stlar, mana o'rnatildi o'zi. Mana bu joyga e'tibor beradigan bo'lsak, mana Everwe chiqib turibdi. Sizlarga ko'rinyaptimi yo'qmi bilmayman. Mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi bizni profilimiz do'stlar, mana e'tibor beringlar. Shunaqa. Endi qaranglar. Pul ishlashni boshlashdan oldin biz mana brauzerga o'rnatdik dasturni. Yana bir balola qildik. Bu yerda Instagram akkauntingizni ulashingiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana shu joyni o'zida chiqadi o'zi. Profil yozadigan joy chiqadi. Qarochi, to'liq videosi bor kanalimizda. Adashmasam, bo'lsa topa olsam tashab qo'yaman do'stlar. Topa olmasam o'zingizlar bir nima qilishingizlar mumkin bo'ladi do'stlar. E'tibor beringlar. Mana shu joyga galochkalarni yoqib qo'yamiz mana. Auto Insta like, keyin auto Instagram kommentariy yozib yoqib qo'yamiz va o'zi avtomatik tarzda ishlab bizaga pul ishlab berib turadi do'stlar. Vabshi gap bo'lishi mumkin emas. Dahshat. Shunaqa. Keyin pulimiz avtomatik tarzda asosiy balansimizga tushadi. Yuqorida mana dollarda hisoblab qo'yibdi. Mana shu joyga tushadi. Ha do'stlar, sayt dollarda to'laydi. E'tibor beringlar. Keyin saytda выполнить задачи bo'limi ostida turli nimalar bor mana. Yozuv ostida bo'limlar bor. Bular: trafik na sayt, подписки Twitter, лайки Twitter, retweet Twitter, подписки TikTok, ya'ni TikTok orqali ham ishlashingiz mumkin. TikTokdagi zadaniyalar bajarib mana obuna bo'lib, like bosib mana TikTokda. Keyin Telegram orqali ham ishlashingiz mumkin mana obuna bo'lib 7 kopek berar ekan mana obuna bo'lganingiz uchun. Juda ham ko'p bu yerda zadaniyalar do'stlar. Kim? Prosmotri na YouTube. Video ko'rib ham pul ishlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Bemalol. Saytda zadaniyalar juda ham ko'p. Eng yoqadigani menga trafik na sayt degan joyga kiradigan bo'lsak, bu yerda oddiygina saytlarga o'tib, reklama ko'rib pul ishlash. Prosmotr sayt bo'lsamiz, e'tibor beringlar, bizni reklama qilinayotgan saytga o'tkazib yubordi. Orqaga qaytadigan bo'lsak, yozib qo'yibdi. За просмотр 30 секунд mana shu saytda bo'lishimiz kerak bo'ladi. 30 soniya hech qayerga chiqib ketmasdan mana shu saytning o'zida bo'lib turishimiz kerak bo'ladi do'stlar. 30 soniya o'tgandan keyin mana shu joyni o'zida chiqadi. Birachka ana uni yopib qo'ysang bo'ladi degan yozuv chiqadi do'stlar. Shungacha shu bo'limda bo'lib ko'rsatilayotgan reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi. Bizdan asosiy talab qilinadigan narsa mashakala. Unday keyin narsa yo'q deb o'ylayman. Keyin yozib qo'yibdi mana e'tibor beringlar. Если вы уже выполнили действие в соцсети подписаться, вам необходимо закрыть окно. Agar bu yerda aytilgan ishni qilgan bo'lsanglar konkretni, buni yopib qo'yishingiz kerak bo'ladi deydi. Hisobingizga pul tushishi uchun deyapdi. Tushunyapsizlarmi? Mana 30 soniya o'tdimi? O'tgandan keyin X bosiladi. Shunaqa qilinadi. Lekin men 30 soniya o'tgani yo'q. 30 soniya o'tmasdan turib men bosib yordim akalar. Mana shu joylari ham bor. Shunga e'tiborli bo'lishingizni so'rab qolgan bo'lardim o'zi. Shunaqa. Sayt juda ham ajoyib va ancha vaqtlardan beri ishlab to'lab kelayotgan saytlardan biri hisoblanadi do'stlar. Eng asosiy narsa, mana e'tibor beringlar, mana avtomatik tarzda ishlash mumkin bo'lgan anonsi mana ochildi mana, ko'ryapsizlar? O'zi anuni ochadi. Biz faqatgina programmasini o'rnatib qo'ysak bo'ldi. O'zi ochadi va turli kanallarga obuna bo'ladi, like bosadi, kommentariy yozadi. Instagramda akalar.
va avtomatik tarzda ishlash mumkin bo'ladi. Xuddi shu tarzda. Buni hech qanday qiyin joyi yo'q deb o'ylayman akalar. Keyin e'tibor beringlar. Saytdan ishlagan pulingizni chiqarib olishingiz uchun yuqoridagi ползователи ustiga bosasiz va вывести средства tugmasi orqali pulingizni to'g'ridan-to'g'ri payer katalogingizga chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Chiqarib olish minimal summa saytda 6 dollarni tashkil etadi do'stlar. Shunaqa mana. E'tibor beringlar, vivisti bo'lsangiz, bu yerda 6 dollar yig'ilgandan keyin, ya'ni 366 rubl yig'ilgandan keyin shu joyning o'zida chiqarish tugmasi ochiladi do'stlar. Bu saytdan men bir necha marotaba pul chiqarganman, mana e'tibor beringlar, mana 1000 rubl, 427 rubl, 427, 671 rubl, 366 rubl. Sayt 100% to'lagan va hozirda ham 100% to'layapti. Saytni barcha-barchangizga men tavsiya etib qolgan bo'lardim bo'lsa. Sayt juda ham ajoyib va 100% to'laydi. Shu akalar, hozirgi roligimiz mana shundan iborat edi. Proyekt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollar yoki fikrlar bo'lsa, albatta video ostida izoh qoldirishingiz mumkin. Siz bilan har doimgidek Money Club kanali bo'ldi. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr bo'lsa. Katta rahmat.